yurttaşlar ru kapsiga registratsiya qilishda o'z ko'rsataman. Buni registratsiyasi juda ham oddiy. Faqatgina registratsiya qilganingizdan keyin mana shu ključni, mana shu ključni skopirovat qilib olasiz va o'sha ru kapcha nimasini programmasini skachat qilib olganingizdan so'ng bunu birinci boşta kirishingizde ključ so'raydi. Mana ključ. Mana şu yerga qo'yasiz ve mana şu tugmani bosasiz. Pastdagi tugmani bosasiz. Ve mana kirdi bu. Mana bu yerda har xil kapchalar bor, o'shalarni yechasiz ve 374 rubl mana. Xuddi mana shunaqa oddiy kapchalar, qiyinlar bor, ularga ko'proq summalar beradi. Poyezdni topish kerak debdi mana. Topamiz poyezdni ve dalsi belgilaymiz mana poyez bilamiz mana buni belgilaymiz mana 37 400 ko'rardim.